davramizga xalqimizni sevimli san'atkori, sevimli farzandi O'zbekiston xalq artisti eng yosh bo'lib turib xalq artisti unvonini birinchi qo'lga kiritgan xonanda, ajoyib inson, o'zbegimizning erkatoy go'zal qizi Gulsanam xonim Mamazoitova bugun xizmatingizda bo'ladilar. Aziz san'atkorimiz uchun bir chiroyli qarsak chalib bersak, davramizga san'atkorimiz taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum azizlar, oqshom xayrli bo'lsin. Katta rahmat Samandar aka. Bizam uchun xalqimizdan ikki yoshlar bugun go'zal kunlar bilan, unutilmas kunlar bilan tabriklaymiz. Ilohim baxtli bo'lsinlar, saodatli bo'lsinlar va kelajakda shakar farzandlarining ota-onasi bo'lsinlar. Ilohim beshik to'ylariga ham kelib Samandar aka bilan sizlarning xizmatingizda bo'ling. Qo'shiqlar sizlar uchun yaxshi kayfiyat. Hamroh bo'lsin. Oqshom xayrli bo'lsin. Davom etamiz. Самарқанд, қайырларда айырмайын, сен да тойын.